Assalomu alaykum, qadirdon muxlis. Siz bilan har doimgidek siz sevgan va siz kutgan kanal Turfa olam. Tarix guvohki har bir davlat tarixida uning zararli shartnomalari bo'ladi. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga Rossiya tarixidagi eng foydasiz va keraksiz shartnomalar bilan bog'liq bo'lgan hali aytilmagan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Bilamizki 1939-yilning 19-avgust kuni Sovet Ittifoqi va natsistlar Germaniyasi o'rtasida savdo shartnomasi imzolangandi. Bu shartnomadan keyin esa mazkur ikki yirik davlat o'rtasida yana bir shartnoma tuziladi. Bu bitim 1941-yilning 10-yanvar kuni imzolangan bo'lib, unga ko'ra Sovet Ittifoqi hukumati Germaniyaga shu joyga e'tibor bering, don va don mahsulotlari yetkazib berishi evaziga esa Germaniya hukumati Sovet Ittifoqiga yangi harbiy texnikalar taqdim qilish kerak edi. Yangi bitim aslida 1941-yilning 10-yanvaridan to 1942-yilning avgustiga qadar amal qilish kerak edi. Biroq uni Germaniya hukumati, aniqrog'i Adolf Gitler, xoinlarcha buzadi. Faktlarga ko'ra, Sovet Ittifoqi hukumati Gitlerning Germaniyasiga, u ittifoq hududiga hujum qilmasdan 1 soat u 15 daqiqa oldin shartnoma bo'yicha eng so'nggi don va don mahsulotlarini yetkazib bergan. Don Germaniya hududiga kirib bo'lgandan 1 soat u 15 daqiqa o'tgandan so'ng esa xalqaro shartnomani xoinlarcha buzib, Gitler jon Sovet Ittifoqiga hujum qiladi. 1941-yilning 10-yanvar kuni imzolangan Sovet Ittifoqi va Germaniya o'rtasidagi bitim ittifoq tarixidagi eng haqoratli, qolaversa, foydasiz bitim hisoblanadi. Sremaski Rossiya imperiyasining hududi bo'lgan Alyaska 1867-yilning 30-mart kuni Amerika Qo'shma Shtatlariga sotilgan. Uni sotishdan asosiy maqsad esa o'sha paytda hukumat tepasida bo'lgan imperator Aleksandr II-ning Yiroqdagi o'z hududiga sarflanayotgan mablag'ni qisqartirish edi. Aniqrog'i imperator Aleksandr II va uning maslahatchilari Rossiya imperiyasining olisdagi mulki hisoblangan Alyaskani yaroqsiz deb bilishgan. Bu esa uni 7 million 200 ming AQSh dollariga sotilishiga sabab bo'lgan. Eng qizig'i va achinarli tomoni shundaki, Rossiya imperiyasiga Alyaskaning pullari, tushunadigan qilib aytganda, o'sha 7 million 200 ming dollar yetib kelgan emas. Endi fakt. Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati Alyaskaning savdo shartnomasi bo'yicha kelishilgan 7 million 200 ming dollarni London bankiga jo'natma orqali yuboradi. U yerdan jo'natilgan pulga, agar u jo'natilgan bo'lsa albatta, oltin sotib olib, Peterburg tomon kemada yuborishadi. 1868-yilning 16-iyul kuni esa Alyaskani pullari, ya'ni oltinlar ortilgan kema Peterburgga yetib kela olmay, yo'lda halokatga uchrab, suv tubiga g'arq bo'ladi. Oltinlarni olib kelayotgan kompaniya tabiiyki o'zini darhol bankrot deb e'lon qiladi. O'sha oltinlar ortilgan kemani sug'urta qilgan kompaniya esa oltinlarni yarmini unda ham bo'lib-bo'lib qaytarib beradi. Bu degani Alyaska tekinga berildi degan gap edi. Buni eshitmagan bo'lsangiz kerak, Rossiya imperiyasining Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatida ilgari yirik mulki bo'lgan va u Fort Ross qalasi deb atalgan. Fort Ross qalasiga 1812-yilda Rossiya Amerika kompaniyasi tomonidan asos solingan. 1828-yilda fransuz Duhot Sillining yozishiga qaraganda, Fort Ross qalasida 140 nafar rus va 80 nafar hindu juda ahil yashagan. Fort Ross qalasida istiqomat qilgan Rossiya imperiyasi fuqarolari aslida chorvachilikni va bog'dorchilikni rivojlantirish bilan shug'ullangan. Bu yerda o'sha davrda Kaliforniyadagi eng yuqori navli uzumlar, shuningdek noklar va olmalar yetishtirilgan. 1839-yilga kelib, imperator Nikolay I Fort Rossni sotish kerak degan qarorga keladi. Biroq o'sha yili uni sotib olishga xaridor topilmaydi. Oradan 2 yil o'tib, aniq sanalarda 1841-yilda Fort Ross qalasi amerikalik tadbirkor John Satterga 42857 rubl kumush evaziga sotiladi.
Shartnomaga ko'ra John Sutter Ford Ross qalasining pullarini bug'doy bilan to'lashi va o'sha bug'doyni u Alaskaga yetkazib berish kerak edi. 1841-yilda Ford Rossda bo'lgan Albert Hurtadoning qayd qilishiga qaraganda, John Sutterning agenti Peter Barnett 1849-yilning 13-aprel kuni Rossiya Amerika kompaniyasining vakili William Stewartga Ford Ross qalasi uchun 19778 dollar pul beradi. Bu esa o'sha paytdagi ekvivalent bilan hisoblansa 5000 rubl pul degan gap edi. Shunday qilib, Rossiya imperiyasining Kaliforniyadagi mulki hisoblanmish Ford Ross qalasi ham Alaska singari tekinga aniqrog'i 5000 rublga sotiladi. Qolgan pullarni esa Ford Rossning yangi sohibi sanalgan John Sutter umuman to'lamaydi. John Sutterni 1880-yilning 18-iyun kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Washington shahrida bu olamni tark etib, bo'ynida Ford Rossni qarzi bilan nariga dunyoga ketganini eslatib, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzu orqali siz uchun qiziqarli va asosiysi kerakli ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz umuman kutmagan tarixiy ma'lumotlar. Xalq.